Assalomu alaykum hamma-hammaga. Mollaringiz qanchadan ziyorlar? Nima? 45 ming. Bu kaltami yo'mda sharflimi? Birga bir bu. Birga bir? Ha. Ro'mol sharf. Mana, ro'mol so'raganlar uchun. Har xiladan bor. Adna tonkilari ham bor mana, chiroyli. Ne rang? Bular qanchadan? 60-55 ming beraman. Adna tonnelar 60 mingdan 55 ta beradi-yan. Keling. Mana ko'pla kirola, ko'pla. O'chagami, yukami? Ana Muslima kanoiz namoz o'qishgan? Ha. Hech bildan? 100 ming. Namoz o'qish 85 ta beradi-yan. Zakat qilinchilar uchun bo'ladi. Zakasqisi bo'ladimi sizga? Mana yana hijob magazin. Har xiladan bor ro'mol, hijoblar. Fibrlar ham juda ham ko'p. Har xil. Ichkarida vapshe chiroyli rasvetkalari vapshe ko'p ekan. Mana. Mana sharflarni qaranglar. Chiroyli nejniligini. Mana bu sharflaringiz qanchadan? Bular nech bildan? 160 ming. 160. Mana 160 mingdan ekan. Menga Mana bunisi qancha? 150. 150. A bu kichkina ro'mollarchi? Har xil. Toshlay aytvoringchi, toshlaydan? 150 dan. 150 dan. Tepasida ham shunaqa narsa. Mana. 150 dan har xil birdan. Lekin materiali juda ham zo'r. Sifatli, shunaqa yumshoq. Ha, yo'qda Chanel'lar, brand va hijob ro'mollar bor. Kalta. Chanel 50 ming. Chanel'lar 70. Ha, katta kichkina razmer. Bor ekan. Mana. Mana qanday boshqacha rangda bo'ladi. Mana bularni lekin juda ham materiali yaxshi ekan qizlar. Yo'q. Hozirgi mana bahor yozgi uje. Havo o'tkazadigan. Hijob ro'mollar qatori. Abu Sahid ichida. Materiallardan keyingi qatorda. Ro'mollari, vapshe chiroylilari, vibrlari, har xil turdagi. Narsalar shu yerda ekan. Bu sharflaringiz nech puldan? 25 mingdan. Mana 25 mingdan qizlar. Ha, bu sharf bularchi? Qaysilar? Toshliklar. Ha, mana bular ro'mollar. 90 mingdan. Ro'mollar 90 mingdan. Mana hijob ro'mollarni turli xilidan. Mana sharflar uzun, har xil. Sharflaringiz nech puldan? Mana tepada toshlarni aytingda. Hammasi 150 mi? Balan. Pastadagilarchi? 85 mingdan. 5 tosh, ha? 85 ming. 5 toshliklar mana diyorlarchi? Mana diyor sharf. Buram shuna. 85 dan. Mana. Sizlar yo'lni. Hijob ro'mol so'raganlar uchun har xilidan. Mana o'rtoqlar, bozor katta. Ro'mollar ham, hijoblar ham juda ham ko'p.